munisapa har kuni to'yga kelasiz, tadbirlar o'tkazasiz. Xo'jayiningiz shu narsaga qarshi emasmi? Qarshilar, lekin bir-ikki kun chiqmadim, etdim bo'ldi, siz aytdingiz. Sizga gapingizni men ikkita qila olmayman. Bir-ikki kunlar chiqmadim, lekin juda ham qiynaldim, chunki energiyaga boy insonman va energiya ko'p bo'lgani uchun uxla olmadim ertalabgacha. Qiynaldim, shuni ko'rib, ha, sen haqiqatdan ishsiz yurolmaysan va yashayolmaysiz dedilar, ruxsat berdilar. Shuning uchun mana bu oxirgi hafta ishlaymiz, undan keyin men Argentinaga uchib ketaman. Har kuni har xil kiyimda bo'lasiz. Nech pul taxminan ketadi oyiga? Voy, men bu narsani ayta olmayman, chunki birinchidan hisoblash qiyin. Ikkinchidan men umuman bunaqa savollarga javob bergim kelmaydi, chunki men yoqtirmayman, chunki odamlarni har xil imkoniyatlari bor. Kimdirda imkoniyati bor, kimdirda yo'q. Va bir ikkita shunaqa loyihalar menga chiqishgan va so'rashgan, shu loyihaga chiqa olasizmi, qatnasha olasizmi? Yo'q, men hech qachon narx navolani gapirmayman, ko'rsatmayman, aytgim ham kelmaydi, chunki bu menga to'g'ri kelmaydi. Munisa opa, hozir Munis Wedding organizatsiyasi sifatida bu o'zi siznikimi? Munis Wedding menikida. Meniki, men ochganman, lekin meni sinim Karima Rizayeva yurg'izadi.